Dasturimizni yaxshi yangilik bilan boshlamoqchimiz. Bolalarga yo'l harakati qoidalarini mukammal o'rgatish va eng asosiysi bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida yashil chiroq musobaqasining o'tkazilishi har yili an'anaga aylangan edi. Karantin munosabati bilan 2 yil davomida o'tkazilmagan musobaqani kutgan bolajonlar joriy yilda mazkur bellashuvlarda ishtirok etish baxtiga muyassar bo'lishdi. 22 iyul kunidan 24 iyul kuniga qadar Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Oqtosh bolalar oromgohida musobaqaning respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Musobaqada ishtirok etgan navoiylik o'quvchi yoshlar viloyatimiz shonini munosib himoya qilib qaytdi. Bugungi dasturimizga musobaqa ishtirokchilariga ustozlik qilgan Navoiy shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi targ'ibot inspektori Azizbek Sharipov taklif etilgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchilar. Tafsilotlar bilan o'rtoqlashsangiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 26 aprel kunidagi 212 soliq qarori asosida yashil chiroq musobaqasi respublika bosqichi o'tkazildi. Ushbu respublika bosqichida Navoiy shahar 18-sonli maktabning 6 nafar o'quvchisi ishtirok etishdi. Navoiy shahri o'quvchilari ham faxrli 3-chi o'rinni olishdi. Bu albatta o'sha bolajonlarimizni kelgusidagi yo'llarda harakatlanishdagi madaniyatini oshirgina qolmasdan tengdoshlariga bilim va ko'nikmalarini ulashib borishadigan umidda. Joriy yildagi musobaqa o'tgan yillar davomida o'tkazilgan musobaqalardan qaysi jihatlari bilan farq qiladi? Ushbu musobaqada nizomga asosan har bir shart, ya'ni 13 ta shartimiz ham shaffof baholanganligi, qolaversa munosib taqdirlanishi, ya'ni kitoblar jamlanmasi, qimmatbaho narsalar bilan taqdirlanishi bu ularga ruhiy dalda beradi va kelgusida ham tengdoshlariga ushbu musobaqa qatnashishi uchun zamin yaratib beradigan umiddaman. Shuni alohida ta'kidlashimiz lozimki, kelgusida o'sha respublika bosqichiga borgan vaqtimizda birinchi o'rinlarni olib kelish niyat qilganmiz va bu boradagi ishlarimizni maqsadli davom ettiramiz. Tashrifingiz uchun tashakkurlar bildiramiz. Kelgusidagi ishlaringizga omad yor bo'lsin. Dasturimiz davom etadi.